Vay, kecha juda ham charchabman, mazza qilib uxladim. Hello, itibaqli hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha siz tanigan va tanib tashigan Javohir gang do'stlar. Do'stlar, xush kelibsizlar bugungi video roligimizga. Bugungi video roligimiz do'stlar, hamma kutgan Minecraft o'yinidan bo'ladi va biz qandaydir sarguzashtlarni boshdan kechiramiz do'stlar. Bo'lmasa biz o'yinga ketdik. Xo'sh, biz hozircha ozgina ekinlarni ko'rishimiz kerak. Balki ko'pi o'sib qolgandir do'stlar. Hozir ko'ramiz. Xo'sh. Voy. Yaxshi. Xo'sh, ekinlar ham ancha o'sib qopti. Bularni boshidan ekamiz do'stlar. Voy. Xo'sh, olamiz hammasini. Hamma ekinlarim o'sib qopti, yaxshi, yaxshi. Xo'sh. Sabzilarni olamiz va ekib chiqamiz. Kartoshkadan ham 2 va rediska. Yo'q, sabzi. Va mana endi esa qolganlarni sandiqqa solamiz va bizga ozgina daraxt kerak. Daraxt. Hozir daraxt olgani o'rmonga boramiz do'stlar. Xo'sh, ularni qo'yib qo'yamiz. Xo'sh, ozgina bitta non olamiz va bizga ko'proq daraxt kerak. Biz hozir o'rmonga borib daraxt olamiz do'stlar. Chunki biz uyni mana bu yerini daraxtdan qilishimiz kerak. Chunki bu tosh ancha eskirib qolgan. Kim biladi bu qancha tosh bera oladi? Balki hozirdan sinib ketar. Xo'sh, biz shuni to'g'rilash uchun o'rmonga yo'l olamiz. Xo'sh, mana o'rmonga ham deyarli keldik. Va endi ozgina daraxt olamiz. Voy, nam chog'ir bo'lmasa. Kimdir gapirganday bo'ldimi yo menga eshitildi shekilli. Yordam bering. Yo'q. Kimdir gapiryapti. Xo'sh, kim bo'lishi mumkin? Assalomu alaykum bobo, yaxshimisiz? Va alaykum salom bolam. Bu yerlarda nima qilib yursiz? Men o'rmonga andaqa qilgani kelodim. Mana shularni uyimga tashlab yubora olasanmi? Ha, juda ham oson ish. Hozir hammasini uyingizga olib borib beraman. Uyingiz uzoq emasmish qilib? Yo'q, uzoq emas. Xo'sh, bo'lmasa ketdik. Uyingiz shu tarafdami? Ha, mana shu birinchi uy, taxtali birinchi uy meniki. Yaxshi. Xo'sh, hozir mana shumi? Shu. Xo'sh, hozir qo'yaman narsalaringizni. Xo'sh, quti. Bu yerda shishalar. Bobo, siz bularni nima qilasiz? Bularni bo'lsa, men bularni sotib pul olaman. Yaxshi, bo'lmasa kiring uyga. Aha. Xo'sh, mayli bobo, men uyga ketdim, yaxshi qoling. Xo'p. To'xta bolam. Nima deysiz? Tepangdagi sandiqni och. Ochdim. U yerda ko'chat bor. Ha, ko'ryapman. Uni olda. Ha. Uni ekib ko'r va afsuslanmaysa. Xo'sh, tushunarli. Mayli bobo, yaxshi qoling. Bo'pti, gaplashamiz. Kelib turaman. Xo'sh do'stlar, bobo menga qandaydir ko'chat berdi va biz buni ekib ko'rishimiz kerak ekan. Afsuslanmas ekanmiz. Sehrli ko'chat dedimi, nimadir dedi. Xo'sh, hozir esa biz buni uyga borib ekib ko'ramiz. Xo'sh, qani uyga ketdik. Xo'sh, mana shu tarafga qani boramiz va uyga ham keldik. Va endi bu daraxt, ya'ni ko'chatni ekamiz do'stlar. Xo'sh, mana shu yerga ekamiz. Xo'sh, ertasi kuni esa nima bo'lishini ko'ramiz. Qani, mayli, biz esa uxlaymiz. Juda ham charchadim. O'zgina dam olaman. Xo'sh, narsalarni qo'yamiz. Bizga endi ertaga kerak bo'ladi.
Xo'sh, ozgina daraxt olibmiz. Mayli, xo'sh, xayrli tun. Bir kundan so'ng. Voy, mana ertalab ham tushdi va biz yana daraxt olib kelishimiz kerak. Hozircha bizga faqat bolta kerak va xo'sh, nima bu? Menimcha ko'k oynalar bu kechagi ko'chatmi? Menimcha ko'k oynalar olmos qilib ko'rsatyapti meni ko'zimga, olmos qilib ko'rsatyapti. Xo'sh, nima? What? Bu daraxt rostanam sehrli ekan. Bobo bergan daraxt rostanam sehrli ekan. Do'stlar, xo'sh, kirkan olamiz. Biz bularni tezroq olishimiz kerak, bo'lmasa jetellar buni ko'rib mendan olib qo'yishlari mumkin. Yo, do'stlar, olmos, haqiqiy olmos. Nahotki. Voy, rahmat, bobo. Xo'sh, bu olmoslarni tezroq olish kerak. Xo'sh, hozir shuncha olmasa men boyib ketdim, do'stlar. Yo, ola, juda ham ko'p-ku bular. Xo'sh, mana bularni olmoslarni zo'rg'a oldim va daraxtni ham olamiz. Xo'sh, bizga daraxt ham kerak bo'ladi, do'stlar. Va biz boboga, boboni oldiga borib aytishimiz kerak. Bergan ko'chaning ko'chatingiz rostdan ham sehrli ekan deymiz, do'stlar. Va yana so'raymiz, bizga yana ko'proq kerak va biz qishloqning eng boy odami bo'lishimiz mumkin shunday qilib. Xo'sh, olmos. Xo'sh, ozgina olmos chiqarib olamiz. Va men boyman, do'stlar. Bo'ldi, yetadi. Va endi boboning oldiga boramiz. Qana ketdik. Biz keldik va bobo kecha bergan ko'chatingiz rostdan ham sehrli ekan. Ha, men senga aytgandim-ku, ekkin va afsuslanmaysan degandim-ku. Olmosli daraxt o'sib chiqdi. Rahmat sizga. Kecha olib kelgan narsalarim qani? Kecha olib kelgan narsalaringni uyga sotib tashladim. Qancha pul ishladingiz? $22. Yana ko'chat bormi? Yo'q, qolmagandi ko'chat. Mayli bobo, men sizga olmos olib kelgandim, mana shuni tashlab ketay. Xo'p, rahmat. Xo'p, bobo, yana kelib turaman. Va do'stlar, bobo bizni aldadi. Uni shkafini ochib ko'rdim va unda yana bir sehrli daraxt bor edi, do'stlar. Va uni bizga berish, uni bizga berishni xohlamayapti nimagadir. Shuning uchun biz qishloqning eng boy va eng oldisi bo'lish uchun biz kechqurun, ya'ni tunga kechqurun o'g'irlikka tushamiz va biz o'sha ko'chatni olib qo'yamiz, do'stlar. Va u ko'chatim qani deganda biz bilmaymiz deymiz. Xullas, reja zo'r. Va biz uyga ketdik. Xo'sh, biz uyga ketdik, do'stlar, va kechqurun, ya'ni tungi o'g'irlik qilamiz va ko'chatni olamiz. Xo'sh, kechqurun tushguncha mana shu yerda o'tiramiz, do'stlar. Yaxshi, mana shu yerda o'tirib rejani yana bir boshidan ko'rib chiqamiz. 3 soatdan so'ng. Voy, kechqurun tushdim. Yaxshi, kechqurun bo'libdi. Uxlab qopman. Bo'lmasa biz o'g'irlik qilishga ketdik. Oshxona bo'mich boboning uyiga boramiz. Jitilibdimi? Mayli, hech qishisi yo'q. U turaveradimi yoki ketadimi? Do'stlar, yaxshi, u ketdi va menimcha sekin yo'q. Bo'mich uxlayaptimi yo'qmi bilmadim, lekin u juda ham xasis ekan. Xo'sh, ochamiz va mana. Uning sehrli ko'chati. Ketdik, tezroq uyga borishimiz kerak. U bizni sezmadi degan umiddaman. Xo'sh, uyga boramiz va u ko'chatini izlasa biz bilmaymiz. Ya'ni men bilmayman deyman va menimcha u shunday qilib ketsa kerak. Xo'sh,
Mana ko'chatni qo'yamiz, yo'q, ko'chatni cho'ntakka solamiz, hozircha olmoslarni qo'yamiz. Xo'sh, yaxshi, endi esa uxlaymiz do'stlar. Xayrli tun. Ertasi kuni. Oy bolam, bolam tur. Ay, yana nima? Bolam tur. Ay, kim bu? Bolam. Ay, assalomu alaykum bobo, yaxshimisiz? Meni sehrli ko'chatim qani? Men bilmayman, nimaga so'rayapsiz? Kimdir uni o'g'irlabdi-da, shunga so'rayib turdim. Men bilmayman, menimcha yetimlardan so'rang, ular judayam talonchilar ko'p, ularning orasida yetimlardan so'rang, men bilmayman. Ha, xo'p, senga ishonaman, aniq sen emasmi? Yo'q, bobo, men emas. Xo'p, bo'pti. Xo'sh, mayli, bobo. Xo'sh, do'stlar, mana biz uni aldadik. Bizda esa, lekin uning ko'chati bizda, do'stlar. Va biz qishloqdagi eng boy bo'lamiz. Bomchi bobo ketibdi, yaxshi. Endi esa daraxtni ekamiz, do'stlar. Xo'sh, mana shu yerga. Mana. Yaxshi. Ana endi o'zimiz ozgina daraxt olgani boramiz, do'stlar. Mana shu yerdan bizga ozgina daraxt kerak edi. Xo'sh, mana daraxt ham oldik. Endi esa uyga boram. Daraxt ham o'sibdi, yaxshi. Bunisi oltinli ekan. Sehrli. Men hech kim ko'rmayaptim. Bomich bo'y yo'qmi? Menimcha uyda bo'lsa kerak. Yaxshi, buni ham hozir o'pirib olamiz. Xo'sh, do'stlar, mana video ham o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, do'stlar, sog'-salomat bo'linglar. Sizlar bilan yana o'sha siz sanagan va tanib tashigan qishloqning eng boy odami bo'ldi. Xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.